barcha hududlarda bo'lgani kabi samarqand viloyatida ham jinoyat va huquqbuzarliklarning oldini olish borasida profilaktik tadbirlar tashkil etilyapti ichki ishlar vazirligi rahbarlari tomonidan kattaqo'rg'on shahridagi qizil toifadagi mahallalarda o'rganishlar olib borildi shaharning qorobot mahallasida ijtimoiy profilaktika bo'yicha mas'ul tizim vakillarining hamkorlikdagi faoliyatlari yangicha tizim asosidagi ishlar o'rganildi har bir xodimga vazifalari tushuntirilib hududlarda fuqarolar bilan manzilli ishlarni muntazam olib borish borasida tavsiyalar berildi shuning shaharda profilaktika inspektorlariga yaratilgan sharoitlar fuqarolarning bandligi va ularning muntazam ish bilan ta'minlanganlik holatlari nazoratdan o'tkazildi jarayonlarda samarqand shahridagi geologlar mahallasida ko'rgazmali seminar tashkil etildi obod va xavfsiz ishsizlikdan xoli va tadbirkorligi rivojlanayotgan mahalla shiori ostidagi tadbirda turli ko'rinishdagi jumladan yoshlar va ayollarni ish bilan ta'minlash fuqarolar o'rtasida jinoyat va huquqbuzarliklarning oldini olish borasida amalga oshirilgan ishlar tahlil qilindi samarqand xalqaro aeroporti xavfsizlikni ta'minlashga mas'ul bo'lgan harbiy qismda soha xodimlariga yaratilgan sharoitlar xizmat jarayonlari ham o'rganildi bugun xizmat ko'rsatishning eng zamonaviy usullaridan foydalanish davr talabi ekanligi xizmat intizomiga amal qilish muhimligi tushuntirildi mazkur yo'nalishdagi o'rganishlar boshqa hududlarda ham davom etayapti